Yuqorida sezildiq vatandoshim, hozir jungu jamiyatida Manching davrining oxirgi davri, yoki Manchingning halok bo'lishi, halok bo'lishning eng oxirgi davriga yetib kelgan harpisidagi vaziyatni tahlil qilish orqali hozirgi jungu jamiyatining navbatdagi vaziyatiga selishtirma shaklida ro'shan holda bishorat beryapti degan gap. Endi shu maqolaning davomini yana nima deydi, diqqat qiling hurmatli vatandoshim. Ana shunda xabar tarqalishga boshladi. Masalan, shu vaqtda Manching davrida xalq ichida ashunda og'dirildi, gumron bo'ldi degan xabarlar tarqalishga boshladi deydi. Maqola degan mundoq ko'rsatildi. Changjiang daryosida yuz bergan suv opti ochliq, yetishmaslik krizisi paydo qilib, uning keyingi Beijingdan boshlanib, butun mamlakat kengayib ketgan pul muomala krizisi davlat xazinasini quruqlab qo'yib, podshoning vaziri huzurlarining zamonni qaytirib kelishga kuchi yetmay, iqtidori yetmay, Manching xandalligi oxirgi hisobda og'dirilib ketgan. Demak, bu yerda shu vaqtda 1911 yillarga yaqinlab kelayotgan bir paytda Changjiang daryosi suv opti yuz berdi. Biz bu narsa nima deymiz? Tabiiy ofat deymiz. Amaliyotda bu falsafadagi zaruriyat va tasodifliq degan masalaga toza mos keladi. Og'dirilish Manching xandalligining og'dirilishi bu zarur. Lekin u tasodifliq ichida og'dirildi. Tasodif voqealarga moslashgan holda og'dirildi. Daryoning toshqini bu tasodif ish. Demak, mushinchilik vaziyatlarda jungoda nima ish yuz bergan shu vaqtda pul muomala sohasida krizis yuz bergan. Shu oqibatda Manching hukumati og'dirilgan. Agar bundoq misollarni bugungi kunda keltirdigan bo'lsak, jungoda to'la hozir jungoda ketayotgan ziddiyat nimada? Pul muomala sohasida. Xalq puli kursining, renminbining kursining qimmatining tushib ketishi. Poychak bozori deganda diqqat qilingki vatandoshim, hozir bu poychakni setayotgan bozorga selayotgan shirkatlar davlat egiligidagi shirkatlar bo'lgandimi? Sening ishlab chiqarish usuling, sening ishlab chiqarish maydoni zoti qanchalik? Sen nima ishlab chiqara olding? Nima foyda yarata olding? Nima raqobat qatnasha oladigan xalqaro raqobat qanchalik qatnashadigan degan masala. Agar bu narsalar bo'lmasa, sen foyda ololmasang, u chakni bozorga sotqining bilan chakni, poychakni sotib olgan odamlar nima qimmatga nima foydaga erishadi? Hech narsaga erishmaydi. Mana shunday sabablar bilan nima deymiz? Oxiri xulosa chiqarib, 1911 yil 10 ayning 10 kuni Gomindang qo'sh 10 kunni bayram qilib olgandek Gomindang partiyasi shu vaqtda Manching hukumatini og'dirib partiya bo'lib Sinjongsan qurilib, jungoda bir o'zgarish, olam shumur bir o'zgarish yuz bergan edi. Demak, maqolada yana mundoq ko'rsatildi. Ayshi o'zgarishi Manching xandalligining gullanishidan zaiflashishga belgi bo'lib qolgan edi. Gullanishdan zaiflashishga Manchingning belgisi bo'lib qolgan. Davlat ahvolida va zamon ahvolida nihoyat zo'r o'zgarish yuz bergan chaqlaydi. Manching xandalliq zavolga yuzlanib, opat orqa-orqada yetib kelgan. Imperiya qo'rg'oni silkinib, oxiri g'ulab tushgan. Lulong bir qadamni amerikalik tarixchi Fijingching, ya'ni jungoshunos Fijingching, bu odamning inglizcha ismi bor edi. Hozir men buni keltiremay qoldim. Shu kishimi ashunda ko'rsatib, Manching hukumatı og'dirildigan vaqtda jungoda qanday ish bergan? Manchingning podshoyi kadrlari, amaldorlari, aloqadorim porilarining hammasi kutubni to'g'an deydi. Nimish bo'layotganligini hech qachon xiyolga keltirgan emas. Hozir shu Manching davridagi halokatni keltirib ekilib, bu yozuvchilar, matbuot chiqarg'ichilar nima deydi? Jungu jamiyati dard milavati. Ana o'zi Gaojishan apandimi, advokat Xinjiangda shoyat turmisda yotgan, u odam o'tilib qo'yib berilgan, yana turmaga elib ketdi. O adam shu vaqtda nima deb yozdi? Dastur yangi jungo o'rningdan 2017 yil.